Majlis tayyorlayotgan o'sha britaniyaski stol faramizi. Bu faramiz bitti hozir. Bu bir xizmatga ko'chlar turibdi. Ko'rayotganingizdek fara ochilib qolishi, kak zavodskoy bo'ladi. Sifatida germetika ortiqcha chiqib ketmagan. Xo'p, bo'tdi. Bu farada bitti video obzor qilamiz. Bu gidetti 1 yilchami oldin chiqaruvdik bu variantni. O'sha bitta o'zimizda proba mashinaga taqqan edik. Azgina bo'tdi o'sha kamchiliklarni to'g'riladi desak ham bo'ladi. Fara yondan ko'rinishi. Yaponiya zazorli cho'tki kelgan farada. Tez belgilar ham o'sha zavod qanday bo'lsa, xudo xolisi xuddi o'shanda qilganmiz. Xo'p, bo'tdi, qaranglar, bo'tdi gabarit bo'yapti. Поворот. Bu tormozni bu yoqqa ko'chirganmiz tumankani o'rniga. Shunda zadni bu yoqqa diod qo'yganmiz. Xo'sh. Ana zadni bu yonishi. Zadni usti, zadni yonadi. Xo'p, endi gabaritni yoqamiz. Gabarit yonishi faramizni fokus beramiz. Fokus bersam mana qip-qizil bo'lib ko'rinmoqda. Taki bu kamera sal aranj viroq qilib olib qo'yibdi. Atak. Aslan qip qizil yonib turadi. Faramizni hozir bitta endi zadni qo'shamiz. Zadni qo'shilib yonishi o'chiramiz. E zadni. Abishni mana zadni beramiz. Oldingi faramizda tormoz tepa dedi, bu yarkillashardi. Kunduz kuni sal muammoli bo'lgani uchun tormozni obichni lampochka bilan pastga o'tkazdi. I bu yerda поворот. Hozir lampochkasiga montajni ishlari qolgan, hali ular qilib bo'lmaganmiz. Xudo xolasa faramiz idealni chiqdi. Kimga bu faradan kerak bo'lsa murojaat qilasizlar, garantiyasi bilan qilib beramiz. Bu Matizga bundan ham boshqa yengilliklar xudo xolasa chiqaramiz. Bu yerda boshqa rusumkalar chiqadi. Fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiringlar. Bu narxini telefon qilsangiz to'g'ramiz. Xudo xolasa garantiyasi bilan qilib beramiz.